Zamonaviy dunyoda uyqusizlik haqiqiy epidemiyaga aylangan. Ko'pchilik ofis hayotiga amal qiladi. Axborotning ortiqchaligi, stress va ortiqcha charchashdan aziyat chekadilar. Qanday qilib uyquni normallashtirish va ertalab o'zini dam olgandek his qilib uyg'onish mumkin? Salom do'stlar, ushbu videomiz orqali tez uxlab qolishning 12 ta usulini ko'rib o'tamiz. Bo'lmasa, boshladik. Uyqusizlikning ko'p shakllari bor. Ba'zi kishilar tunda bir necha marta uyg'onib ketadi. Boshqalar esa hech qanday sababsiz tongga qadar uxlay olmaydilar. Uzluk-uzluk uxlaydi yoki tongga soat jiringlashidan bir necha soat oldin uyg'onib oladilar. Nima uchun uyqu buziladi? Uyqusizlik paydo bo'lishining asosiy ayblaridan biri bu stress, surunkali charchoq va depressiya hisoblanadi. Uyqusizlikdan qutulish uchun avval hayot ritmi o'zgartirish kerak. 10-12 soatlab ishlamaslik, uyqu kelganda ishni bas qilish, muntazam dam olish, muammolarni hal qilish. Agar qilib bo'lmasa, ularga bo'lgan munosabatlarni o'zgartirish va shu orqali stress darajasini pasaytirish kerak bo'ladi. Tez uxlab qolish uchun nima qilish kerak? Mutaxassislar uyqusizlikdan xalos bo'lishga yordam beradigan butun boshli dasturni ishlab chiqadilar. Lekin ular o'tkazib yuborilgan, shifokor bilan maslahatlashish zarur bo'lgan hollarda qo'llanilishi kerak. Ammo uyqusizlik bilan mustaqil ravishda kurashish ham mumkin. Sizga tezda bo'shashishga, kundalik tashvishlarni unutib, tezda uxlab qolishga yordam beradigan sodda va samarali vositalar, maslahatlarni taklif qilamiz. Bo'lmasa, boshladik. Birinchisi, kamida 8 soat uxlash. Yoshlik, go'zallik va ham jismoniy ham ruhiy jihatdan sog'liqni ta'minlash uchun aynan shuncha uyqu maqbul hisoblanadi. To'yib uxlash mumkin bo'lgan hafta oxiriga tayanib bo'lmaydi. Birinchidan, bir kun ichida bir haftalik uyqu yetishmasligini o'rnini to'ldirib bo'lmaydi. Ikkinchidan, yakshanba kuni ortiqcha uxlash tufayli dushanbaga o'tar kuni organizmning ko'p dam olgani sababli uyqu ketish muammoli bo'lishi mumkin. Ikkinchisi, o'z vaqtida uyg'onish. Olimlar aniqlashicha, sekin uyqu fazasida bo'lgan odam uyg'otilsa, u kunduzgi faol hayotiga moslashishi qiyinlashadi va kun bo'yi o'zini charchagan va holsiz his qiladi. Ammo odatdagidan kamroq uxlagan bo'lsa ham, tetiklik holatiga o'xshash bo'lgan tez fazadan uyg'onish osonroq kechadi. Soat jiringlashini qay vaqtga so'zlash kerakligini hisoblash qiyin emas. Olimlar bergan ma'lumotlarga ko'ra, uyquning to'liq sikli 1,5 soat davom etadi. U sekin faza boshlanib va tez faza bilan tugaydi. Endi faqatgina grafikni tuzib chiqish qoladi. Aytaylik, tungi 12larga yaqin uyquga ketdingiz. Bunda birinchi tez uyqu 1,5da, keyingisi 3da, so'ng 4,5da va shu tarzda davom etadi. Ya'ni soat 7,5 yoki 9da uyg'onish afzal bo'ladi. Uchinchisi, sport. Faqatgina yotishdan 6 soat oldin bo'lishi kerak. Jismoniy faollik asab tizimini qo'zg'atadi va normal dam olishga to'sqinlik qiladi. Shu sababli tungi dam olish vaqtini qisqartirmaslik uchun barcha mashg'ulotlar uyqu ketishdan oldin 6 soatdan kechiktirmasdan bajarish kerak. Ertalabki gimnastikani e'tiborsiz qoldirmaslik ham muhim. 4-inchisi, kechki tamaddini to'g'ri qilish kerak. Sutkaning kechki paytidagi to'g'ri taomnoma tinchlantiruvchi uglevodlardan iborat bo'lishi kerak. Va qanchalik g'alati eshitilmasin, ular bulochka, tortlar va bo'tqadan iborat. Bu mahsulotlar eng yaxshi uyqu dorisi hisoblanadi. Ularni ozroq tanovul qilish mumkin. Eng muhimi me'yorni unutmaslik va qomatga ziyon yetkazmaslik kerak. Ozish istagida bo'lgan kishilar esa tvorog iste'mol qilishlari yoki qatiq ichishlari mumkin. 5-inchisi, televizordan kitob foydasiga voz kechish. Uxlashdan oldin televizor yoki kino tomosha qilish bu uyqusizlikdan aziyat chekayotgan insonlar uchun eng yomon odatlardan biri hisoblanadi. Hech qachon uxlashdan oldin trillerlar, jangari, dahshatli va fantastik filmlar tomosha qilmang. Qora ro'yxatda shuningdek yig'latuvchi melodramalar va kulgili ishqiy komediyalar ham mavjud. Ular kishini qo'rqitmasa-da, tasavvurni qo'zg'atadi. Agar dam olishni istasangiz, kitob o'qing, ammo u ham tinch bo'lishi kerak. 6-inchisi, o'simliklar bilan xushbo'y vannalar qabul qilish. Agar yotishdan oldin vanna qabul qilsangiz va qo'shimcha ravishda unga turli dori o'tlarni qo'shsangiz, uyqu tezda keladi, qattiq va yoqimli bo'ladi.
Vannani kechki ovqatdan 1 soat o'tib olish tavsiya etiladi. Suv harorati 37-38 daraja bo'lishi tavsiya etiladi. O'tli tinchlantiruvchi vanna uchun 50 gramdan kalendula, melissa, oregano tindirmalari eng yaxshisidir. 20 daqiqadan ko'proq vaqt davomida vannada qolish tavsiya etilmaydi. Aytgancha, o'tli qo'shimchalarsiz ham vanna bo'shashish va stressni yengillashtirish uchun ajoyib vosita hisoblanadi. 7-si o'tli yostiqlar. Buni o'zingizning tabingizdan kelib chiqib, individual tayyorlashingiz mumkin. Asosiysi, ifor sizga yoqishi kerak. Kichikroq yostiqchani boychechak, qarag'ay ignalari, o'rmon yong'oqlari bilan to'ldirish mumkin. Bu o'simliklarda nafas olishni tinchlantiruvchi ta'sir ko'rsatadigan efir moylari mavjud ekan. O'simlik xaltachasini yostiq yoniga yoki ostiga qo'yib yotish mumkin. 8-si shivitdan qilingan choy. Shivit, ya'ni ukrop ko'plab foydali xususiyatlarga ega. Ular orasida uyqusizlikka qarshi kurashish xususiyatlari ham mavjud ekan. Choy retsepti: 1 osh qoshiq maydalangan o't 1 stakan qaynoq suvda damlanadi va taxminan 2 soat davomida tindiriladi. Agar yangi uzilgan shivit bo'lmasa, uning 2 choy qoshiq maydalangan urug'lardan foydalanish ham mumkin. Ovqatdan oldin kuniga 3 marta yarim stakandan va kechqurun 1 stakan ichish kerak va shunda siz juda ham katta foydasini ko'rasiz. 9-si shuvoq damlamasi. Shuvoq uyqusizlikka qarshi kurashish uchun eng yaxshi vositalardan biri hisoblanadi. Tindirma retsepti oddiy: 1-2 osh qoshiq oddiy shuvoq o'ti yoki ildizi 2 stakan qaynoq suvda 2 soat davomida tindiriladi. Tindirmani yotishdan oldin ichish kerak. 10-si valeriana tindirmasi. Retsepti juda ham oddiy. 2 osh qoshiq maydalangan quritilgan valeriana ildizlarini zirlangan idishga solib, ustidan 0.5 litr qaynoq suv soling. Qopqog'ini yoping, 15 daqiqa davomida qaynab turgan suv hammomida ushlang. 11-si to'shakni to'g'ri joylashtirish kerak. Birinchidan, to'shakda o'qib bo'lmaydi, chunki bu joy faqat uyqu bilan bog'liq bo'lishi kerak. Ikkinchidan, to'shak choyshablari muhim rol o'ynaydi. Hashamatli ipak choyshablari faqatgina filmlarda yaxshi ko'rinadi, lekin aslida ular noqulay, sovuq va sirpanchiqdir. Yaxshi uyqu uchun paxta, zig'ir poyadan tayyorlangan choyshablarni tanlash afzalroq bo'ladi. 12-si xavotir olmang. Uyqusizlikka qarshi muvaffaqiyatli kurashish uchun eng muhimi uni yurakka yaqin olishni to'xtatishdir. Axir organizmga uyqusizlikni o'zi emas, buning natijasidagi doimiy tashvishlar ziyon yetkazadi. Videomiz nihoyasiga yetdi. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling.